Bu yerda nima bo'ya bu mashina nima qilyapti bu yerda bu? Qana mashina bu? Volga. Hormay usta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ahli gruppa akalar. Yangi proyekt boshladik. Hozir issiqqina. Xullas Volga 24. Buni olib qo'yganmiz. Usta rostdan shuni avtomat qilib bo'ladimi? Ha, xolos biz avtomat qilib beramiz. Xolos uni cho'tki qilib, Mers motor, Mers korobka, Mers radiator, uni xolos Mercedes shuni mashqga tiqib beramiz. 104 ni avtomat korobkalar bilan. Gaz pedallari ham Mercedes Gaz pedal, tablolargacha Mers bo'ladi. Avtomat bo'lib chiqadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. U shopir, qarang, bu buni tashab ketibdi. Buni ertadan keyin elektriga olib bor, gazchiga olib bor, boshqaga olib bor bo'lmaydimi? Yo'q, xudo xolasa. Zapchastga bor. Mashina shuni keladi. Aha. Hozir mana endi. Yomg'ir sal endi tindi, hozir qilib beramiz. Aynan tinmay yog'ib turibdi. Zapchastga bor, unga bor bo'lmaydimi? Yo'q, xudo xolasa, mana shu yerda o'zi motorda keladi. Mana shu yerdan Mers motor avtomat korobka bilan buni yurib chiqib ketadi. Motor zapchas hamma yo'q yerda bitib chiqib ketadi. Motor biran solib endi yugurib o'tirilmaydi. Hamma yo'q yerda bor. Mashinani tashab ketadi, tayyor bo'ladi, minib ketadi. Shu. Boshqa muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Motorlar hamma zapchas o'sha yerda bor. Motor, radiator, tablo, mablo hamma yo'q yerdan topiladi. O'sha yerda yurib chiqadi. Akalar kuzatib turinglar, bu mashinani xudo xolasa sekin bitta qismda mashina motor tushirgan holati, o'rnatgan holati, yurgan holatigacha bir qism qilib qo'yib boramiz. Bo'lgani muxlislari bo'lsa, sekin jo'natinglar bu videoni, xudo xolasa.